Oxirgi jangingizga keladigan bo'lsak, juda ham kuchli raqib bilan va u yuzga umuman to'g'ri kelmaydigan 85 kg vaznda jang qildingiz. Biz u sportchini o'sha 116 kg'dan vazn haydaganini bilamiz, Dog'istonlik, ya'ni juda o'zi kuchli sportchi edi. Shu shunaqa sportchi bilan katta vaznda urushishga o'zi nima sabab bo'ldi? Sabab ben ondan oldin Atif turşudum. Atif promosyonunu yutudum. Oşa promosyonu egasi bilan gaplashdik. Ikkita yutsang Edil bilan qo'yib beraman dedi. Xo'p dedik. Oşa Edil bilan ozgina murosamalar bo'lib ketdi. Ozgina janjal bo'ldi. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker kompaniya Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, MMA, futbol, boks, kibersportda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet sayti juda ham qulay va o'zbek tilida. Hoziroq kiring va registratsiya qiling. Registratsiya uchun 3 million so'mgacha bonus qo'lga kiriting. Mosbet saytida Uzcard orqali pul kiritish va pulni yechib olish mutlaqo komissiyasiz. Shuning uchun hoziroq O'zbekistonning eng ishonchli bookmaker kompaniyasiga kiring va sevimli sportingizni qo'llab-quvvatlang. Bizga bu aniq bo'ladi. Biz urushimiz aniq bo'ladi. Keyin biz shunga Dog'istonga ketdik. Men o'zi bir yarim yildan beri Edilga nasr o'qib yurdim. Shuni uraman, shuni urmasam bo'lmaydi deb men yerda trenerlarim bilan ishlab, o'zimiz ustimizda. Keyin Dog'istonga ketdik biz tayyorlanishga. O'zimizni kurashimizni qilib Dog'istonga tayyorlandik. Edilning menejeri chiqdi, bu atkaz bo'ldi dedi. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajni rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolani hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq paraziti tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekish tashashga yordam beradigan Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Urushmaydi dedi. Nimaga atkaz bo'ldi? Urushgis kelmadimi? Bilmayman. Urushmaydi dedi. Bo'ldi. Sababini aytmadi, trenerimga aytdi, Edil urushmaydi dedi. Uje bo'y aniq bo'ladi, aniq deydi bizga. 77-77 uje gaplashdik, aniq. Всё. Shu Atifda Toshkentda bo'lish kerak edi. Уже аннық болды. Кейін уже Насириннан бузылды мені. Яғни Дагестанда уже біз жарым ай уже 20 күнше уже тәрігалып барып едік. Кейін бізге октагон шықты. Октагон лигадан шықты. Шуна қадар да Абу Қадыр деді 85-ке қоямыз. Чемпионский бойға деді. Кейін біз ойладық, уже мәжбүрміз, яққа бардық, уже тайярмыз. Турнирге уже кетіп болғанбыз. Уже біз тавакал қылдық да. Sapernikni unaqa joy ko'rmamiz, ko'rdik. Uje tavakkal qildik. Uje kelib qo'ydik, shuncha nima qildik, turnirga qildik. Uje bo'ldi, urushmasak bo'lmaydi, orqaga yo'l yo'q dedik-da, tavakkal qildik. Bo'yga saglasi berib qo'ydik. Undan oldin ham o'zi oktagonligiga o'zi kontrakt olib qo'ydik-da, birinchi bo'yda. Kontrakt olib qo'ydi, to'rtta bo'yga. Atepda bitta urushib yutganimdan keyin Edil bilan urushim kerak edi-ku. Ular rasa chiqishdi, urushmasin deb. Biz ligada kontraktga bor qo'yib. Shuning shunga chempionskiy bo'yga berishdi сразу, bitta bo'ydan keyin. Endi bu sport. O'zi oktagon ligadan qaysi vaznda anaqa kontrakt tuzdinglar bilan? 77 kg. 77 kg. Biz chunki bizga 85 dan anaqa qilishdi kamarga, biz tavakkal qildik, rozi bo'ldik. O'zi biz shuncha tayyorgarlik qildik, shuncha anaqa qilib, o'zi Dog'istonda edik. Orqaga yo'l yo'q edi, o'zi tavakkal qildik-da. Keyin endi bo'y sportda amanaza bo'lar ekan ozgina. Chunki endi o'zi bahona ham qila olmaysiz-da o'zi. Bo'ldi, o'zi yutqazdingiz. Kimdir uchun hozir nimadir desangiz ishonmaydi-da. Yutqazdingku deydi, bo'ldi. O'zi sport ekan bu. Mayli, xudo xolasa ozgina ana xato qildik. Meni vezim emas ekan 85 kg. Meni vezim 77. Xudo xolasa endi shu mehr dumar deb ustozim bilan gaplashdik. O'zim turnirga qildiraman dedi, 77 da o'zim tayyorlayman dedi sani. Hozir endi o'zimiz ustimizda ishlayapmiz, boshladik 77 kg'dan. 77 qila olasizmi hozir? Da, 77. Qilishga qiynalmaysizmi? Endi qiyinchilik bo'ladi endi. Qilmasak bo'lmaydi endi 77 ga.
Allah xolasa. Edil bilan o'sha jang haqidagi suhbatlash tugaganmi hozir? Muhokama ketmayaptimi hozir? Hozir yo'q, muhokama ketmayapti. Bo'ldi, tugadi. O'sha u o'zining yo'lida ketyapti, men o'zimning yo'limda. Xudo xolasa agar yo'limiz bo'lib qolsa, agar urushimiz mumkin. Xudo xolasa 2 ta 3 ta bo'y eson-omon o'tib olamiz. Keyin o'ylab ko'ramiz. Bu ham yaxshi ketyapti. Oxirgi bo'yda yaxshi bolani urib qo'ydi. Chunki biz Habib zalida o bolani ko'rdik-da, men trenorka qildim bilan. Bola bilan yaxshi bola edi u. Shuni urib qo'ydi, yaxshi. Agar to'g'ri kelib qolsak urishamiz. Lekin bo'yi aniq bo'ladi u bilan. Bo'yimiz aniq bo'ladi. 77 kg'da agar ikkovimizdan kim yitsa, chempionlik kamariga urishimiz kerak edi, ATF chempionlik kamariga. O'sha hammasi aniq bo'ladi. Keyin shu menejerga telefon qilib atkaz qildi, qo'ydi. Bo'y bo'lmaydi dedi. Keyin shunga Nasirdan buzildi, tushib ketdi deyapmanmi? Unga yarim yildan beri Nasir o'qib yurdim. Men shuni urmasam bo'lmaydi deb yurdim. Mana shu immuno o'sha kurash barbasi bilan nakazat qilaman deb rosa tayyorgarlik qilib yurdik. Mana shu Edilda o'sha kurashini juda ham kuchli deyishadi. Uni yengib o'tish kurashini qiyin deyishadi. Da, da. Siz nima deb o'ylaysiz kurashini? Endi sportda hammani ursa bo'ladi. Sportda nima desam bo'ladi. Hech kim kuchli emas, odam zo'rdan zo'ri ko'pda. Bu bo'y tayyorlanib ursa bo'ladi uni. O'zi faqat o'zini usuliga o'zini qilish kerak uni. Imminno. Imminno o'sha barba, barbami? Suli o'sha barba qilish kerak faqat unga. Uni ursa bo'ladi. O'zini uslubini o'ziga qo'llab yitsa bo'ladi. O'zini o'ziga qo'llash kerak. Qattiq ishlash kerak. Bundan usulda. Dog'istonga zbolga bordinglar, faxrida bilan adashmasam, o'sha yerda mashg'ulotlarda bo'ldinglar, har xil sportchilar bilan para ishlagansizlar. O'sha dog'istonlik sportchilarni qanaqa baholaysiz? O'shunaqa o'sha dog'istonda yurgan sportchilarni bizani bolalar yuta olaydimi? Yo'q. Ular chunki biz ishladik, Sadullayev, Abdurashid Sadullayev zaliga bordik bir kun, bir kun Habib zaliga bordik. Imminoy o'sha 19 yosh, 20 yosh bolalari shunaqa eng kuchli bolalar. Daje qo'yib bersangiz 1 soat, 1 yarim soatlab ko'rishadi. O'shalar bilan ishladik. Daje 5 raund, 6 raund, 7 raundlab o'sha 5 minutdan suhbat, juda ko'p suhbatga qildik. Bir kun bu yerda, bir kun bu yerda, bir kun bu yerda, bir kun bu yerda. O'sha o'zimni vesimdagilar bilan ishladim. Bolalari juda kuchli. Yaxshi bolalar mehnat qilar ekan. Mana masalan men 2 mahal zalda yotib turnovka qilsam, ular undan ham ko'p qilar ekanda. 2 soat turnovka bo'lsa, dopamintli yana 1 soat qo'shib turnovka qilib ketar ekan. Turnovka tugagandan keyin ishlaydi, davom etadi. Yana 1 soatlab ishlaydi. Tinmaydi. Shuni hisobiga o'yladim, kuchli deb o'yladim ularda. Shuni hisobiga mehnat qilar ekan juda. Tinmaydi ekan. Keyin xulosa qildim o'zimga o'zim, men ham dedim, shunday qilmasam bo'lmaydi ekan dedim. Shuning uchun hozir o'zi mana ertalab ham kechqurun ham shu yerdamiz zalda. O'zi ikkinchi uy qilib qo'yganman. Shu yerdamiz ishlayapmiz. Bolalar juda kuchli. Abdurashid Sadullayev zalida ham bordik, suhbatga qildik bolalari bilan. Yo'qda men Sadullayev zalida vonliklar bilan ishlaganimda juda xursand bo'ldim. O'zimni o'zim xursand bo'lib ketdim. Chunki bolalar bilan yaxshi ishladik biz. Ular o'ylamagandi menimcha o'zbeklar bunaqa kuchli deb. Pashta tipa-teng ishladik deb bolalar bilan. O'tda erkin kurash ishlaganmisiz? Erkin kurash ishladik imminno. U trener ham keldi, hayron qoldi. Sen nechasan dedi menga. Men aytdim 20 yoshman dedim. Molodes dedi. O'zimiz O'zbekistonlikmisan dedi. Ha, O'zbekistonlikman dedi. Molodes dedi. O'zbekistondan dedi, o'rtoqlarim ko'p meni dedi. Da dedim. Bo'yga tayyorlanyapman dedim. Bazangmi dedi? Yemayman dedim. Tayyorlansang bo'lar ekan dedi, o'nlikdan ham dedi. Rahmat dedim. Shu trenerim ham oldim dedi. Bilan ishladik. Biz rasa kurashtirdi bolalari bilan. O'shandan xursand bo'ldim men o'zimni o'z ana faxrlanadi inson. Ko'pchilik o'ylaydi, o'zbekistonliklarda barbasi yo'q deb o'ylaydi. Biz borib qo'pol qo'yatganda ozgina sezdirdik-da, bildirdik. Shundan xursand bo'ldim men, rasa xursand bo'ldim. Tailandga ham, Zborga ham borganimizda ham xuddi shunaqa holat bo'ldi.
O'zbekistonda hozir 77 kilogrammda juda ham qizg'in bahs ketyapti. O'sha bahsga qo'shilish niyatingiz yo'q. Endi har xil sportchilar ko'ramiz. Kimdir 77 dan o'sha ancha bayt ushmagan sportchilar qo'shilib, men ham o'shga tayyorman deb yoki yoshlar chiqib ketganlar ham o'zini qiziqishini o'sha o'shmoqchiligini bildiryapti. Sizda qiziqish bormi shu sportchilar orasiga qo'shilib, kimlargadir o'zib qilib? Yo'q, yo'q. Yo'q. Chunki o'sha vizib tashlagan sportchi o'sha Idlisning qulufida. Sababi çünkü üçte Uzbek sporçumuzu urganıydı. Ben şundan kasas olamam deyip maşinadan uçlağa geldim. Uramızı pro geldim. Ben Uzbek sportmenlerge vizip taşıyıp yönüme de okuluş niyetim yok. Eğer uçağımız ise ben de paja alıstı. Uçağı olamam ben. Liboyu bulan. Vizip bozu kabul kılası deki o istajımız. Liboyu bulan. De, uzumuzu promosyonda Gladiator Fight Net promosyon açılgın. Trenerlerim açılgın. Uçta promosyonu Liboyu bulan uçlama. Hayse bari vizip taşısa. Не только Өзбекстан, Орта Азияда. Фарқ жок. Чүнкү себеби өзүмгө ишенемин. Азыр тренировкалар уже жакшы, анча. Башлап алдык. Бахаласы жакшы болот, 77 кг.